yani Nexia 2 seyretkenlerge yakşı variant var eken. Yine 2014 yıl 1.6 motor, kansaner hidrolikaları var. Bende kılıngan temiri çırağıyla aydalgan eken. Bugünge yani süreklerin bütün kreskaları toz eken. Şıkanakı kreske yok çıkayırı da. Balonlarını kuramız. Balon hem kolat yenge. Hoş, şuna aylantırıp görev. Yani orkadan görünüşü toza maşineken 65 milyon değil yaptı 1.6 motor. Salon görmez. Orka tanrofke kılıngeneken salon süper. Rezene bor. Çıxol özeneke. Radnoy. Hoş. Aldığını görmezken besek. Lasetti bar qo'yilgan, richak almashtirilgan chiroyli qilib, audio sistema o'ziniki, radnoy. Qolgan joylari radnoy ekan. Nimani ko'ramiz? Probegini. Probegi 64 000 km yurgan probeg. Buni savdo ham bo'ldimi? Faqat narx sotiladi, varianti bo'ladi. Shunga shunga qilinganmi yo'qmi? Bilmagan. Ha, buni radnoy mashina. Benzinde yürüptü. Saudalası kersiri veresli ki ne? Olmuş bir şey gümbüle. Hani şu telefon nömeri de etkin ki. 90'lik. 520. 17. 70. Hani Lasetti satıladı. 1.8 erken bu motor. 1.8'lik. Radnoy Lasetti. Hani balonlar halat ördüce. Kreskaları Radnoy egen. Egesi bir kolay delgen. Sırada haydalgan maşina. Hali 200 minge varmagan probega. Görəmiz. Faqat mana shu yerdə kreskasi bor ekan. Bo'ldi, qolgan joylari butun. Salon super. Chiqol taqilgan, rezinlari bor. Xo'sh, mana shuni ko'radigan bo'lsak. Mexanika, metan o'rnatilgan. Magic Air pult o'rnatilgan ekan. Audio sistemalari ham o'ziniki. Yili 2009-yil 70 million deyilyapti. 64 ga savdo bo'lgan, berilmagan. 192 000 km yurgan probegi. Mana shunaqa mashina. Shunga qilganmi sizlarga? Shunga. 4 ta eshik shunga qilingan. Buni variant bo'lmaydi, deb biladim. Qiyin. Yo'q, ha, naqd. Telefon nomerda ayting. 94. 94lik. 260. 260. 75.00. 75.00. Mana Nexia 2, bu ham toza mashina, ozgina petnolari bor, atak toza mashina, yili 2013-yil. 1.6 motor, gidravlikasi bor, metan o'rnatilgan, kondisioneri yo'q. Mana siyaklari ramasi butun. Topmayı bu taraflardan görüyorlar. Yaxşı durdu maşına. 55 ge verilmeden, 55 milyon ge. Balonlar yangi durdu. Yeni eridi de hazır. Soğuk edi, muzdan yeni eridi maşına. Yani temir metan. Aslar nem kuradıken besek bana görüşüler mümkün. Yani su gezeyle gene ya. Yıllık 5'ten balantını süresiler. Salonu süper. Rezene bor. Hop. 82 bin kilometre yürgen. Lasetti rol koyulgen. Audio sistemi almıştırılgen. Hoganjoy, Fon Radnoy. Video registratör yok. Yani şimdi maşine donus. 55'ten balantını söylesinler. 58, 60 deyip durup deyip yalışı öğrensinler. Hakikaten telefon numarası dedi. 91'lik. 91'lik. 135. 135. 37. 37. 27. 37, 27. 55'e ne olur? Bu et fotoğrafı. Ha, böyle.
Nexia 2 sotiladi. Sroshniga pul zaril. Yili 2009 yil. 1.6 motor. Gidravlikasi bor. Metan nechtalik ekan? 100 talik. 100 talik metan o'rnatilgan. Mana ko'rib turganlaringda mana kapotlari ham. Hop. Mashinada petno kraskalar bor, bir ikkita. Balonlari yangi turibdi. 43 million deyilyapti. Yana kelishtirib beradi savdolashasizlar. Aytilishi 43. Xo'sh, mana. Temir metan. Taglarini ko'radigan bo'lsak, mana. Ko'rasizlar, mumkin mana bu oldi tarafda kraskasi bor, qolgan joylari petnolari bor. Ko'p emas, mana salon prosta ekan. Orqalari ham chiqol taqilgan, bar qo'yilgan, audio sistema o'ziniki, metani bor. Xo'p. 355 000 km yurgan. Mana bu yerda sal rüldümde tıkılgen ekim olmaydı. 355 bin kilometre yürgen prabege. Bugün nasaları radnoy. 43 lira yaptı fakat nakde satarken variant donaydı. Telefon numarayı verdim ki. 99'lik. 031. 031. 93-19. 93-19. Nexia 1 satılarken. Yılı 98 yıl. Sonra Strambler. Trapan o'rnatilgan, hozir benzinda yuribdi. Xo'sh, prostoy mashina, hech qanaqa gidravlika konditsionerlari yo'q, suyagi butun. Lekin petnolari bor ekan. Keyin kraskasi ham, baloni holati yaxshi. Eshikda past qismida petnosi bor. Yo'q, ko'rsatasizlarmi? Keyin ana bu tarafida oldida unda shilinganligi uchun ham ikkita eshik kraska qilingan. Ular bo'lmagan. Bemalol obshipkalarini ochib ko'rasizlar. Bilinadi, o'zi urilgan mashina. Saloni prostoy, chiqol taqilgan. Lasetti bar qo'yilgan, lasetti rul qo'yilgan. Audio sistema Pioneer. 405 000 km yurgan probegi. Ana mashinani ko'rinishi, pul ham bor ekan. Faqat naqd sotiladi, 42 million deyilyapti. Savdolashasizlar, hali savdosi bo'lgan yo'q mashinani. Gaplashaverasizlar. Telefon nomerda to'g'ri? 91lik. 579 51 00. Denovdiki mashina qayerda? Mashina qayerdaki? Denov. Mana toza Cobalt sotiladi. Toza mashina, yili 2013 yil. 4-chi pokoleniya metani bor. Avtomat korobka ekan, 4-chi pozitsiya mashina. Mana balonlari yangi. Sakariski o'ziniki. Polni beton shumka qilingan ekan mashina. Buni ko'ramiz. Sal odam ko'p, sal qiyin bo'lib. Mana taglari bilan sistitlari ham bor ekan. Salon ko'rsak, salon super. Chiqol taqilgan ekan mashinga. Mana bu poliklari ham yaxshi qo'yilgan. Salonni ko'ramiz. Nima bir nima qilingan? O'zingizniki avtomatikasi. Cobalt endi chiqib ketganmi shunaqa? Sal boshqacha edi avtomat. Ha, ularniki boshqacha, ularniki stop starti bor. Xo'p. Nimasi nech probega? Probega. Bitta bo'lsa chiqaram. 199 000 km yurgan probega. Tozasi. Qolgan joylari, shumkani aytdim aka.
Çökti bu genlik. Yani birden vakılaydık. Eke varayın kısa buladı mıyım? Yok. Nakke. Nakke ya. Neç bildi ötüdük? 85 milyon deyamız. 85 milyon deyili yaptı. Geliştirildi. Telefon nömeri deydin. 94'lik. 94'lik. 514. 514. 61. 61. 81. 81. Nexia 2 sotiladi, rangi oq. Yili 2010-yil, mana kapot ochib ko'rsataman sizlarga. Xo'p. 1.6 motor, kondisioner, gidravlika bor. Metan o'rnatilgan, mana bu yerlarni ko'ringlar. Ramalari ham cho'tib turibdi. Kraska bo'lmagan, toza mashina ekan. 58 deyilyapti. Savdolashasizlar, mana telefon. Balonlari yangi qo'yilgan ekan, 4 ta balon. Hop. Salonni ko'ramiz. Salon super. Lasetti bar qo'yilgan. Sony audio sistema qo'yilgan. 217 000 km yurgan probega. Chiqol taqilmagan, o'ziniki. Hop. Orqadan ko'ramiz. Metan, temir metan. Zapaskasi bor. Tagini ham ko'ramiz. Ko'rishingizlar mumkin. Urilmagan mashina. 58 million deyilyapti, lekin variantga ham gaplashsalaring bo'ladi. Endi savdo bo'lgan yo'q, hali egasi bilan o'zlaringiz gaplasha olasizlar. Mana shu holati. Kamchilik ko'rmayapman o'zim. Ko'zga ham bunday yomon ko'rinayotgani yo'q, yaxshi turibdi mashina. Telefon nomeri necha? 90lik. 90lik. 569. 569. 98.09. 98.09. Mana Cobalt sotiladi, rangi oq. Yili 2019-yil, 95 million deyilyapti. Ikkinchi pozitsiya? 3000. Ikkinchi pozitsiya. 50 000 km yurgan. Benzin de yürür eken. İkinci pozisyon. Haydaşka kılınca maşine. Bana balonları, saket iskeleri. Yangi turptu balonum yangi. Orkalarını kuramız. Yakşı maşine. Kreskes toza yangi maşin. Salon süper. Çıkalım özünüki. Salonda lekin mehr berilgan ekan salonga. Mana bir boshdan ko'ramiz. Xo'p, bar o'rnatilgan, Malibu richak. Mana bu yerlari xrom qilingan. Rul. Rul deganda o'zlaring bilasizlar, Mercedes ruli ekanligini. Mana xrom qilingan bu yoqlari. Xo'p. Haydashga qilingan mashina, 95 deyilyapti. Mana antiradarlari ham bor. Chetki mashina ekan. Osalaringiz qizmaysizlar, savdolashasizlar narxini. Faqat naqdga sotiladi, savdo bo'lgan yo'q hali. Benzinda yurgan mashina. Naqd sotiladi faqat. Naqdda? Naqdga. Telefon nomeringiz ayting. Telefon. Jahon nomeridan 91 lik. 577. 577. 2626. 26-26. Nexia bir bor ekan, sotiladigan. 43 million deyilyapti. 97-yil. Sonus Trambler, gidravlikasi bor. Kondisioneri yo'q. Xo'p. Rama butun. Metan nechtalik? 100-talik metani bor. Toza mashina ekan. Bitta ikkita tetnolari bor. Atak krilolarga. Qanday? Kapot kriloga. Atak udari yo'q. Mashinani. Champiro degan balon qo'yilgan. Yangi balon ekan, 4 ta. Xo'p. Orqani ko'ramiz. Metan bor, temir metan. Taglarini ko'radigan bo'lsak, mana ko'rinishi. Butun mashina. Xo'p, mana aylantirib. Yana ko'ramiz. Salon super. Chiqol taqilgan, rezinlari joyida. Oldini ko'rsak. Lasetti bar qo'yilgan ekan.
Pioneer audio sistemi o'rnatilgan. Xo'sh, 737 000 km yurgan Lacetti rul qo'yilgan ekan. Mana shu holati shu radnoy qolgan joylari. Faqat naqd sotiladi. Qirish deyapti, savdolashasizlar. Telefon nomerlar. 94lik 467 42 45. Mixi 2 bor sotiladigan. Yili 2009-yil, 1.6 motor gidravlika bor, metan o'rnatilgan. Suyaklari butun. Traskasi radnoy ekan. Xo'p. Balonlari yangi turibdi, charm xo balon qo'yilgan. Anda ko'raylik. 1.6 motor. 60 million deyilyapti. 56 so'ralgan. Berilmagan. Salon super, chiqol taqilgan. Rezinlari bor. Hop, mana bu yerda salonni ham ko'ramiz. Salon radnoy. Pulti bor ekan. Kim probegini ham ko'raylik. 129 000 km yurgan, mana tablolari ham chiroyli qilingan ekan. Shumka qilinganmi? Shumka qilingan ekan. Orqa bagajni ham ko'ramiz. Temir metan zapaskalari joyida. Mana orqasi taglari beton shumka qilingan ekan, bunda. 60 aytilyapti, savdolashadik. Faqat naqdga sotilar ekan. Qo'lga olishaverasizlar. Mana 2009-yil. Aka, telefon nomerini ayting. 93lik 791 77 61. Nexia 2 bor ekan. Sotiladigan rangi oq. Yili 2016-yil, 1.6 motor, gidravlikasi bor, konditsioneri yo'q, metan o'rnatilgan. Mana suyaklari butun turibdi. Toza mashina ekan, mana bu yerlarni ham ko'rishingiz mumkin. 70 million so'm aytilishi. 63 ga berilmagan. Xo'p, mana tuman kali yo'q. Balonlarni ko'radigan bo'lsak, balonlar yangi turibdi. Xo'sh. Da petnochasi bor, bo'ldi. Mana shuni shunday ana qoring, artaring. Mana shu yeri mana sargina qirilgan. Boshqa hamma joyi toza, hech qanaqa kraska joyi yo'q. Ustidan olib kelib tekshirasizlar. Egasi o'ziga uverim bo'lib turibdi. Boshqa joyiga kraska yo'q ekan. Mana metani bor. Temir metan, zapaskalari joyida, mana bu yoqlarni ham ko'rishingiz mumkin. Xo'p. Mana shunday. Yaxshi turibdi. 63 ga berilmagan. Aka, magnetofonni pastroq qo'yasizmi? Salon super, mana. Rastoy super qilingan mana. Taraflari ham chiqol taqilgan, rezinlari joyida. Probegi necha ekan? 57 000 km o'zini halol probegi. Buni variant qilsa bo'ladimi yo naqd? Faqat naqdda. Telefon nomerini ayting. 91lik 585 86 76. Nexia 2 bor ekan sotiladigan. Yili 2009-yil. Soni tramblor ekan. Soni gidravlikasi bor, metan o'rnatilgan, ansiyaklari butun. Panorama yerdan ham ko'rinadi. Yaxshi turibdi, mana bu yerlari ham. Krilosida petlosi bor ekan. 60 million deyilyapti. Balonlari yangi turibdi. Xo'sh. Ko'radigan bo'lsak, orqadan ko'raylik. Metan 100 talik, zapaskasi joyida. Taglari yaxshi turibdi mashina. 60 deyapti, savdolashasizlar kelishtirib beradi.
kichkina bir ikkita petnosi bor. Hop, yil salon super, chiqol taqilgan. Hop, rezinlari bor. Lasetti bar qo'yilgan. Pioneer audio sistema. Magicar pult o'rnatilgan ekan. Bu o'zi super salon. 99. Qabeyni mana bu nimasini ko'ramiz. Probegini ko'raylik desak. Necha ekan? Probegi 176 000 km yozilgan. 60 aytilyapti. Kelishtirib beradi. Savdo ham bo'ldimi? Bo'ldi. Nechchi berdi? 56. 56 ga bermadingiz-a? Telefon nomerini ayting. Telefon nomerini bering. 91'lik 589 70-02 şu nömerge telefonu ki bağlanasıdır belki varantiyem gebleşi var mümkün ok matiz satıladı yılı 2006 yıl 27 milyon değil yaptı hali aytiliş narkı bu görüşüyle mümkün Şimdi kuramız balonlar yangi turibdi. Mana bu yeri. Ko'rishingiz mumkin. Salon deb ko'ramiz. Salon Rastoy. Xo'p, chiqol taqilgan. 242 000 km yurgan probega qolgan hamma joyi radnoy mashinani. Kraska qanaqa ekan? Hayırdır. Bundan başka. Bu taraftan var ha. Böyle. Böyle savdayım böyle mi? 22 milyon. 22 gibi yer mi aldı size? 27 de yapsız. Var endi bu maydı. Fakat ne? Telefon numarı da etin. 99'lik. 116. 0092. Ok Matiz satıladı. Yeli 2006 yıl. 30 milyon değil yaptı. Süper Matiz. Hop. Maşında petnolari bor, lekin katta kraska yo'q. Baloni yaxshi turibdi, yangi balon ekan. Saloni salon prosta ekan, lekin chiqol taqilgan, rezinlari bor. Quyosh chiqib ko'p xalaq beryapti-da. Audio sistemalari joyida. Bu tarafdan ko'ramiz probegini. Probegi 313 000 km yurgan probek. 30 milyon aytilyapti kraskasi. Endi petnolar bor. Katta kraska yo'q. Udarni kraska yo'q. Faqat naqd bo'ladimi, varantsiya bo'ladimi? Yo'q, naqdga kelishadi. Naqdga bo'ladi, kelishtirib berasiz. Telefon nomerini ayting. 94'lik 208 90-44 Mana Best Matiz sotiladi. Yili 2008 yil. Xo'sh, mana balonlari holati yaxshi. Yili 2008 34 million deyilyapti. Savdolashasida kelishtirib beradi. Kraskalari toza ekan. Faqat endi petnolari bor. Endi katta kraska yo'q ekan. Xo'sh, mana Super Matiz. Ya ko'ramiz bu tarafdan ham. Salon. Salon super. Hop, bar qo'yilgan, chiqol taqilgan. 155 000 km yurgan. Holati yaxshi mashinani. 34 deb aytilyapti. Ya'ni kelishtirib beradi. Faqat naqdga sotiladi, variant emas. Variant yo'q, berilmaydi. Telefon nomerini ayting. 90'lik 375 3008. Pachka deyarli pachka toza Matiz bor ekan. Yili 2014 yil, ona metani o'rnatilgan. Kraskalari toza. 45 million deyilyapti. Mana balonlari yangi, 4 ta balon yangi qo'yilgan.
34 000 kilometre yürüyen. Hoş. Sizlerini görüyoruz. Salonu süper. Prestoy iken. Çıxol takılmadan. Özünü kıradınoy. Bana yenge türüptü. Özünü çıxol yenge türüptü. Hala. Dokumentlar problemi bu meyde. Bitti degende böyle iken. Ama joy radnoy maşinanı. Probege 35.314 kilometre yürgen. Toza maşin telefon kıp soruyor aslar. Nakh satıladı. Telefon numarı da etes mi? 229. 229. 33-11. 33-11. Bana Matiz borayken, yılı 2004 yıl. Propan örnatılgen. 28 milyon değil yaptı. Maşinin balonları yakıştırıp tutuladı. Hop, aylantırıp duramız. Salon. Kereçü, prestoy Matiz. 28 diye belkeli yaptı. Ali saldı bugün. Görüyoruz. Salonları prestoy. Çıxol takılgen. Rezinleri bor. Probege kanaka? 187 bin. Audi sistemi kanaka ki? Magnetofon? Özellik ya bu? Yok. Koyulgen. Koyulgen. Bunu variant kısa böyledi mi? Yok. Nakit gelgen. Fakat nakit gelgen. Neş mi zoradı? 25-300. 25-300 gibi vermediniz. Şimdi balantını gavlesi böyledi. Böldü. Telefon rakamı izleyin. 99'lik 350 90 98.